Tez bağlayın. Benim kitabım. Hadi, biz ısın oynayalım. İçine. Tez. Yaxshi. Biz kechikib qoldik. Boshlanib bo'ldi. To'xtanglar. Vatan kanıcı oyna. Yeter. Vatan. Hey, oyun ahırlaştı. Mayli, ha? Kurban ettik sama başlanıp gitti. Bayğucam özümle uslu oynasam deydi. O bek somu gerken. Nasırın aka, karıdın. Bay göktemli kılıvattı da. Bayının koni kesili yana qo'zg'olibdi da. Men bir amal topay. Ha, bo'ldi. Bayğocam ko'ranglab ketyapti. Bayğucam, ham yiningizga hezi bo'ling. Aminim. Aminim qani. Hoy. Hey, hoppa. Yeter. Nasırın aka, biz ısın oynayalım. Savutaga, kurban etingizga muborak bo'lsin. Ha, Nasirdin efendi, ben sana bir numar gösterip beray. Ha? Ha. Hey! Savutaga qol tushgansiz. Sansını sep boğandın keyin azırak ekel, tet bakay. Albatta. Semizgen. Vay, yaxshi. Rosti semizgen emasmi? Voy, chalo. Voy. Kim urgan? Chiroyli xotin. Etti yani koybek vatandı la. Qurban gap qoldi emasmi? Yana qo'y so'ydigan kambag'allarga go'sht tarqitib ekan. Yani o gadaylar göçte akıtıp yeremdi la. Meni shunda qilg'isi bor damsan. Qandoq qilsam bola? Beshim hajatmi qotdi. Nimirgan mezlik. Bizning uyda sog'insangiz hammadan mezlik, hammadan tatliq. Nasirdan po'chilik qilma. Men kichik vaqtimda azaldan po'chilik qilmaydim. Amisa silicha cho'ng bo'lganda po'chilik qilsa bo'lar ekanda. Bu balinize. Sağınıza nasip bo'ldi. Ko'pchilik tez kelib tetib yiqinglar. Nima degan bezlik? Yana Nasır'dan yaxşıken. Bazı adamlarga o'xshamaydi ekan. Ha. Aka. Senin davat qilgan Bayğucam bu deyman. Jo'ynima. Mening dadam undaq bexil emas. Senin dadan en bexil odam. Undaq emas. Shu. Undaq emas. Voy, bo'ldi. Talashmanglar. Ha? Kurban hetta ko'pchilik cho'qim inoq o'tishgan. To'qqidim qaytda men ko'pchilikning dadam taqsimlagan go'shtni cho'qim yeyilishiga kafolat berman. Undaq bo'lsa biz cho'qim saqlaymiz. Nima degan bezlik? Yo'q, bundoq bo'lishga bo'lmaydi. Bir amal tapsılıçı. Dada, ana, men qaytib keldim. Qo'y go'shtini bo'lib bo'ldi olamı? Dada nima degan yaxshi? Qozam go'shti. Oye, kozam asraq ye. Xotin, mening bir amalim bor. Nima? Qandaq amal tapdılar? Sizlar bek aqlliqchimi? Bu gadaylar sunak hajilisin. Bizning uyning sunaklarimi bek damlik. Balam çekilme. Men do'stlarimga go'sht taqitib berma. Hey, bo'lmaydi. Go'shtni ulaysa sen nima yeysan?
Men nima degan aqlliq. Bunday amalni faqat menla o'ylab topa olayman. Qandaq? Asta! Nima ish qilyapsan bola? Hopla! Suratlarni nima deb ko'mayibsan? Muallim bizga ish qolgan so'ngaklarni to'pon ko'mmasdan chirim bo'lmaydi degan. Ana! Uy, qo'zam, bo'ldi. Yig'lamag'ina qo'zam. O'g'lim, men sana cho'ng xo'rasini birini tutib beray. Yo'q asla. Abla, qilib qolganlarning hammasi lo'q go'shtlar. Çatlığım yok. Işkılıp göğsünü berişki bo'lmaydi. Amal topdim. Lay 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 lay. Xotin, men amal topdim. Hocam, sizlar bek aqlliqchimi? Vah, nima degan mezlik so'zi bu? Nasriddin afandilarning so'zisi shunday mezlik. Nima degan mezlik, ha? Sağzımı ko'rsamla qo'zig'im echib ketadi. Go'sht tarqitimiz. Men yiroq yaqinga da'q ketgan katta boy. Shariatning qoidasi bo'yicha bugun qurbon etak mushunda xushalliq kunlarda qurbonlik qo'ygan go'shtini haqimsa oilaga sadiqa qilaman. Qandaq? Kuni g'aribdan chiqqan o'xshamamdi. Kelinglar, hammanglar kelib turanglar. Boyxo'jamning uyining go'shtini qurg'ilib turanglar. Ha, boyxo'jam. Hay, boyxo'jam, menga bir qoch bersa. Boyxo'jam. Hammanglar go'shtning mezilik purg'ini purib oldinglar-ku deyman. Hammanglar go'shtning mezilik purg'ini purgandan keyin qoida usul bo'yicha ancha-muncha bir narsa berishinglar lozim-ku deyman. Qurban et, boyxo'jamning puraq purtishi yetti bo'lib qoldi. Unda qurbon etni texi ko'rib boqmabdi ekanmiz. Sansa. Bayxo'jam, 2 kundan buyon burnim putib qilib, hech qanday narsaning purg'ini puryanmadim. Qoida yo'sin bo'yicha men sizlarga hech qanday sovg'a bermasam bo'ladigan-ku. Sen hammang anglab turish. Qo'limdagi bu go'shtning purug'ini purgan odam kun o'ltirishdan burun sanzini mening uyimga olib yo'q qilish kerak. Men boy hisob kitobni intayin inchki qiladigan odam. Boyxo'jam odamni bek bo'zaq qildi, Nasriddin aka tez amal topqini. Bir o'ylab boqaychi. Amal tepildi. Bayxo'jam, Nasriddin efendi, sen hozirda sanzini ip keldingmi? Bayxo'jam, men sizlarga sanzi ib kelamidim. Sizlarga tangi sovg'a qilsam qanday deydilar? Tanga. O'zi deydingmi? Nasriddin efendi, bu nima Herkes deydingiz? baygı ma'quldimi? Bayxo'jam, tez uyg'onsizlar. Nima? Sen yenib olmoqchimi? Men yenib olmayman. Biroq sizlar bu tangilarga ega bo'lgandan keyin go'shtni hammalarga taqib berdilar. Bo'ldi, endi sizlar guvoh bo'linglar. Kun o'ltirishdan burun men tangilarni topshirib olsamlar, go'shtni sizlarga ulashtirib beraman. Unda bo'lsa, Bayxo'jam, gapimiz gapchimi?